Assalomu alaykum, Nabijon Nurmatov live kanaliga xush keldingiz. Ya'niki bugun biz Qumsangirda 28 fevral kuni oqshom soat 11 da video olyapmiz. Yana bir kishi 12 ming somon ehson qildi. Oncha muncha inson 12 ming somonni ehson qilish juda qiyin, chunki shu insonlarni deb, shu boboyman momoydi deb 12 ming somon ehson qildi. Ehsonlari qabul bo'lsin. Topgan tutqanlarining barakatini bersin. Birlariga ming, minglariga million bersin. Shuni ota enasiga rahmat, shunday insonni, shunday saxiy insonni tarbiya bergan ota enasiga rahmat. Bobo, o'zingiz bir shunday insonga rahmat deb, ya'niki bular qarzlardan qutuldi, xursand. 12 ming somon mana yana oxirida videomizda kimdir pul tayladi, kimdir tarqatdi, kimdir gruppama gruppa nimadir sababchi bo'ldi. Hammalaringizga katta rahmat. Inshaalloh shunday ehson qilishdan, shunday kasaldan, shunday narsalardan saxiy insonlarimiz bor ekan. Hammalaringizga katta rahmat. Qo'llab quvvatlaganlaringiz uchun. Yana o'rozada kimdir fitr puli tayladi, kimdir zakot tayladi. Ehsonlaringiz qabul bo'lsin. Iloyim hammalaringga aka, uka, bobo, savollar taylaganlar nimalaring qabul bo'lsin, Xudo umrlaring uzoq bo'lsin, yigit birlari qo'llab sog' salomat bola chaqalaringning oldiga kelib to'y tomosha qilinglar. Dunyo turguncha turinglar. Mana bugun 12 ming aqib berdi bir kishi, u kishiga ham shu uzoq umrlar tilaymiz. Sog' salomat bola chaqasi bilan o'ynab to'y tomosha qilib yursin. Allohu akbar. Mama, siz nima deysiz? Xudojon hammalaringizni umrlaringizni uzoq qilsin. Hammalaringizni sadaqalaringizni Xudojon bola chaqalaringizni huzuri bilan qaytarsin Xudojon. Xudojon buncha umid qilmagan edik. Xudo hammalaringizni umrlaringizni bersin. Rahmat sizlarga. Shu 12 mingda jo'natgan ukamizga ham katta rahmat. Shuncha bizni izzat qilasizlar deb hech ham o'ylamagandik sizlarni. Xudojon, Xudo izzat qilsin. 1,5 yil biz buvang'iz bilan azob tortardik. 1,5 yil azobimizni yengillashtirdilar. Katta rahmat. Yuzga kiringiz. Ey mashalloh, kimdir ehson qildi, kimdir nimadir qildi, kimdir sababchi bo'lib qoldi. Hammalaringizga katta rahmat. Oncha muncha inson 12 ming somon ehson qilish qiyin tang. Agar eshigimizdan birov bir so'm tilanib kelsa, hamma berishi qiyin tang. Endi bunday insonlarni inshaalloh Alloh taoloni yaqin bo'lib oxiratni o'ylagan insonlar ekan. Kimdir 10 so'm taylagan bo'lsa ham, 10 dirham taylagan bo'lsa ham uyati yo'q, ehsonlaringiz qabul bo'lsin. Qayerda bo'lsangizlar ham o'zlaringizni ehtiyot qilingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.